Assalomu alaykum, qadrdonlar. Sizlar uchun mana Andijon bozoriga ham yetib keldik. Xudo xolasa, arzon arzon mashinalarni qo'yib boramiz. Kanalimizni kuzatib boringlar. Mana shu mashinadan boshlaymiz. Xudo xolasa, o'ta ham chiroyli ekan mashina. 845 egasi o'tiribdi. Assalomu alaykum. Charchamayapsiz, tinchmisiz, sog'lashmi? Ha, necha yili? 18. 18. Kraskasi? Kraska bitta eshigida bor. Bitta eshikda, boshqa joyi qancha yurgan? 275 ming. 275 ming. Pulichi? Pulini 8 ming kam bor. 8 ming kami bor. 2018, bitta eshikda kraskasi bor. Gazi qanaqa? Metanmi, propanmi? Metan. Metan. Boshqa joyida muammosi yo'q, ha? Oldindan ko'rsatib ko'raymi? Ha. Telpakni chiroyligini olsam, aka. Andatirami? Oldindan ko'rsataylikchi. Hamma yo'g'i joyida. Metan ekan, ABS yo'q. Birinchi pozitsiya ekan bu. Uslublar родной. O'ta ham chiroyli holatda. Aka, 8 ming kami bor. Gen chiqaradimi? Ha, chiqadi. Qayerda mashinasi? Egasini o'zini olganman. Jahon bozor tomon. Jahon bozori. Telefon raqamingizni ayting. 93lik 93lik 449 449 20 20 77. 77 ga aloqaga chiqaverasizlar. Qalamcha stoplari ham bor ekan.